Azizlar, dasturimiz davom etadi va bizda navbatdagi mehmonimiz allaqachon o'z joylarini egallab bo'ldilar. Keling, ularni ham tanishtirib o'tsak. Termiz davlat pedagogika instituti o'qituvchisi Jo'rali Solijonov bo'ladi. Xush kelibsiz bugungi dasturimizga. Yakshanba kuni bo'lishiga qaramasdan dam olish kuniga dam olish kuningizni biz bilan boshlaganingizni biz juda ham xursandmiz. Rahmat. Xo'sh, kayfiyatlar qanday sizda? Kayfiyat zo'r, Xudoga shukr. Ilmiy ijodiy ishlarimiz bilan faoliyatimizni davom ettirib kelyapmiz. Institutda ham talabalarimiz juda hozir endi yakuniy nazoratlarni topshirib bo'ldi. Qaynoq vaqtlar ozgina tugadi. Endi yana dars faoliyatiga qaytdik. Xo'sh, o'zingiz ham talaba bo'lgansiz. Sizda ham mana shunday yakuniy imtihon nazorat ishlari bo'lgan. Xo'sh, shunday vaqtlardan o'tgansiz. Xo'sh, o'sha davrlarni eslab, talabalarni qay darajada qiynaysiz yoki mana shu imtihon vaqtlarida? Endi hozir oliy ta'lim tizimida to'liq transformatsiya jarayoni ketyapti, agar xabaringiz bo'lsa. Avvallari ko'proq faqat yozma yoki test shaklidagi yakuniy nazoratlar olingan bo'lsa, hozir ko'proq amaliy. Bu talabalarga ko'proq imkoniyat beradi o'zini iqtidorini yoki bilimini har xil formatda ko'rsatib berishga. Uni alohida ko'pincha endi masalan bo'lishi mumkin, talabalarda bu tabiiy holat, konsentratsiyasi yo'qolib qoladi, diqqat markazi ba'zida ozgina kamayib qolib, keyin faqat sessiyaga, yakuniy nazoratga bir oy qolganda dars qiladigan bo'ladi. Ular keyin ko'p qiynalib qolishi mumkin. Lekin jarayonda oraliq nazoratlarda yaxshi o'qib kelgan talaba bo'lsa, hamma o'qituvchi ham biz ularni yaxshiroq baho olishini ko'proq xohlaymiz. Albatta. Adashmasam tarjimon ekansiz. Qanday tarjimalar ustida ish olib boryapsiz? Avvalambor 2015-yilda John Rowling qalamiga mansub Harry Potter romanini ingliz tilidan o'zbek tiliga tarjima qilganmiz. Bu Surxondaryo viloyatida roman tarjimashunosligi tarixini boshlab bergan. Undan keyin tarjima sohasiga qiziqdim va hozir badiiy va ommabop keyin ba'zi ilmiy ishlar tarjimalari bilan ham shug'ullanib turaman. Keyin bir darslarimiz davomida ko'proq tarjima bo'yicha dars o'tganim uchun talabalarimiz bilan bitta ma'ruzaga ko'zimiz tushdiki, ingliz olimlaridan biri Jakobson 1980-yillarda lirik tarjimani, ya'ni she'riy tarjimani ilojisi yo'q, chunki ikki xil tilda ikki xil madaniyat. Uni ichidagi o'zini koloritlari bilan boshqa tilga o'tkazishda ilojisi yo'q degan bir fikrni aytib o'tgan ekan. Keyin talabalarimiz bilan nima uchun agar ilmiy ijodiy baza yetadigan bo'lsa, hamma narsaning ilojisi bor degan fikr bilan bizlar she'rlarni tarjima qilishni boshladik. Oddiy kichkina she'rlardan tortib, keyin yana bir ular fikr berishdiki, shuni o'zbek estradasini ham juda ko'p qo'shiqchilari agar ingliz tilida qo'shiq aytganda qanday bo'lardi degan savolni qo'ydik. Mana bu amaliy darslarimizga juda bir qiziq jarayonda olib kirib keldi. Keyin vaqti bilan bizlar ingliz tiliga o'zbek tilidagi qo'shiqchilarning qo'shiqlarini tarjima qilib, shu ijtimoiy tarmoqlarga qo'yib boshladik. Instagram boshqa talabalarimiz ko'p yordam berdi bunga. Keyin bu qo'shiqchilarning o'ziga ham yoqdi. Bu qanaqa yaxshi jarayonki, auditoriyada nazariya bilan boshlangan bitta savol, bitta fikr butun estradada qo'shiqchilarni ijodiga ta'sir qilayotganini ko'rsatadi. Jumladan Jaloliddin Ahmadaliyevni Janonima janonim, keyin Ziyodani Tor ko'cha qo'shig'i yoki Ko'kchoy band Yomg'ir qo'shig'iga coverlari bor, Kumush Razzoqovani. Bizlar bularni to'g'ridan to'g'ri ingliz tiliga tarjima qilishdan oldin o'zbek olimlaridan, ayniqsa badiiy tarjima bo'yicha buxorolik mutaxassis Baqoyevaning ishlarini ham o'rganib chiqdikda, keyin ritm, lirika, raviy, ohang bilan mashq qilib, keyin shuni yo'lga qo'yib oldik. Demak, ham tarjima qilasiz, ham ijro qilasiz. Chunki mana shu tarjima qilinayotgan vaqtda o'zingiz ham mana shu ijodga qiziqib qolgansiz. Xuddi shunday. Baribir badiiy ijod bu juda yaxshi narsa. Umuman hozir aynan shu sohada ham PhD dissertatsiyamni yo'qlayapman, 3-bosqichiga keldim. Bu ham badiiy tarjimaning muammolari. O'zbek adabiyotida xabarimiz borki, ancha nofaollik kuzatilib qolgan. Ko'proq media yoki ijtimoiy tarmoqlar bilan kitobxonlikni rivojlantirishga ko'p e'tibor qaratilyapti, lekin ularga bizlar kitob yetkazib bera olmay qolyapmiz. Ya'ni yangi zamonaviy adabiyot namunalarini agar bizlardan o'zbek adabiyotida kam bo'lsa, bizlar chet tilidan tarjima qilishimiz kerak. Ana shuni tarjima qilish uchun normativlari ancha eskirib qolgan tarjimashunoslikda. Ana shuni ustida
olimlar bilan, o'zimiz ustozlarimiz bilan hozir tadqiqot olib boryapmiz. Ajoyib. Ijtimoiy tarmoqlarda sizni kuzatganimda ham o'qituvchi, ham nima deydi, tarjimon, ham qo'shiq kuylaganingizni, ijodkorligingizni ko'rdimda. Serqirra ijodkor ekansiz. Haqiqatdan ham inson baribir bir yigitga 40 hunar oz deydi. 40 hunar oz deganda mana qaysi taronani kuylab bermoqchisiz? Mana shu o'zingiz ijod qilgan, ustida ishlagan, tarjima qilgan. Bizga o'zimizga eng yaxshi bir sifatli tarjima deb bilganlarimizdan shu Jaloliddin Ahmadaliyevni Janonima janonim qo'shig'idan ozgina parcha, avval o'zbekcha, keyin inglizcha shaklda. Endi vokal bo'yicha professional bo'lmaganim uchun ozgina xato qilishim mumkin. Marhamat. Ijro qilib bera olaman. Marhamat, qo'ldan kelgancha. Visoling dil qumsaydi, qaysar yurak ko'nmaydi, bundan og'ir dard bo'lmaydi. Janonima janonim, my love's in trouble, in the rubble, my mind is just in trouble, your name is unforgettable, heart shocked tonight, shocked tonight. Yetolmayman, imkonim yo'q, uzun yo'llar bo'ldi qisqa, muhabbatsiz o'lganim yo'q, janonima janonim. But I said I loved you on and on, you just laughed about, turned on, hiding your love under a stone, thunder and sun fighting on mine, thunder and sun fighting on mine. Vasling izlab kim topdi, mehring izlab kim topdi, bizga baxt eshik yopdi, armonima armonim. Albatta juda ham ajoyib bo'lar ekan, ham o'zbekcha, ham inglizcha, ham ritm, qofiya deydi, mos ekan kuylari ham. Biz lirik tarjimani boshida faqat she'rni she'r shakliga o'tkazib, ijtimoiy tarmoq internetlarga qo'ya boshladik, lekin bu eshitilishi kerak bo'lgan jonli ijod. Ana shuni qo'shiqchini o'ziga eshittirganimizdan keyin juda hayratga tushib qolyapti o'zlari. Xuddi shuni boshqacha aytsak bo'lar ekan, men lekin aniq ishonaman. Keyingi mana yangi avlod qo'shiqchilari ingliz tili o'rganish ustida ko'proq ishlashadi va agar ingliz tilida ijod qilishni boshlasa, o'zimizda masalan Ozodbek Nazarbekovning ijodini Frank Sinatranikiga o'xshatish mumkin yoki Munisa Rizayeva yoki boshqa qo'shiqchilarni, hattoki Ziyodani men aytaman, Billie Eilishdan ham ko'ra vokalni imkoniyati ko'proq. Agar biz o'sha deylik oddiy mana Ziyodani tor ko'chasini ham tarjima qilib chiqarganimizda o'ziga nima qiluvdik, keyin juda ko'p shu izohlar keldi hammadanki, bu bemalol xalqaro bir top chartlarga chiqib ketsa bo'ladigan musiqa bo'la oladi. Hozir bilishimiz mumkinki, siz hozir to'g'ridan to'g'ri o'sha san'atkorlarning o'zi bilan suhbatlashib, o'zlaridan ruxsat olib, albatta mualliflik huquqi bor, bunda ham tarjima qilayotganda o'zlaridan ruxsat olib, o'zlari bilan ham fikr bo'lib, demak, ijod qilgansiz. Tarjima qilishdan oldin avvalo bu ijodda ham hamma joyda umuman qonuniylik, huquqiylik doirasiga e'tiborli bo'lish kerak. Albatta. Biz biror she'rlarni tanlashimizdan oldin talabalarimiz bilan o'zlariga bog'lanamiz qo'shiqchilar. Instagramda hammasini o'sha aloqa raqamlari bor, bog'lanib so'rab ko'ramiz avval. Eng yaxshi qabul qilganlardan Shahriyor masalan rap O'zbekistonda ancha oldin, mana deylik 10-20 yil oldin rap yoshligimizdan, bolaligimizdan eshitib katta bo'lganmiz. Rap qiroli deb ham aytishadi, lekin biz shu Shahriyordan so'raganimizda qaytimga qo'llab-quvvatladi. Biz boshqa qirralardan ko'rganimiz yaxshi. Ana shundan keyin ruxsat olib, keyin ijtimoiy tarmoqqa qo'yadigan bo'ldik. Bu qiziq bir aktga aylandi desak ham bo'ladi. Bir tinglab ko'ramizmi agarda imkoni bo'lsa? Endi qolgan qo'shiqlarni iloji bo'lsa men atayin muzikasi, shu musiqasini olib kelmadim. Chunki YouTube'da yoki boshqa tarmoqlarda mualliflik huquqi bilan strayk bo'lib qolishi mumkin. Lekin boshqa bir sferalarni ham, soha tarjimani boshqa tomonini ham ko'rsatib o'tmoqchi edim. Faqat badiiy tarjimadan iborat emas, ommabop matnlar tarjimasi, ilmiy maqolalar tarjimasi ham bizga juda kerak. Masalan,
xabarlaringiz bor, hammamiz his qildik karantin vaqtida bizni o'sha tibbiyot yo'nalishi xodimlariga ingliz tilidagi eng so'nggi ma'lumotlar soat, sekund kerak bo'lib qoldi. Ana shu vaqt tarjimonlarning o'rni juda bilinib qoladi. Albatta. Endilikda mana shu ijodimizdan keyin hozir juda ko'p olimlar bizga bog'lanishyapti. Bu ozgina tijoriylashishga aylandi desam ham bo'ladi. Ilmiy maqolalarimizni ingliz tiliga o'tkazib bering yoki ingliz tilida mana shu qism bizga yaxshi tarjima qilib bering sifatli biz yangi tadqiqotlarni olaylik. Deyishyapti. Bu nimani anglatadi? Oddiy universitet 3.0 degan o'zi formati bor. O'zbekiston butun ta'lim tizimini ana shunga o'tkazishga harakat qilyapti. Faqat o'qituvchi o'zini nazariy bilimlarini talabaga berib, talaba o'zini bilimlari bilan qotib qolib, ertaga o'sha ish jarayoniga chiqqanda haqiqiy kuchli kadr bo'lmaslik ehtimoli yuqori edi. Bu hozir qilinayotgan o'zgarishlarda bo'lsa, mana darsingizni o'ting, akademik erkinlik berilgan o'qituvchilarga istalgan ma'lumotlarni silabusingizga, ayniqsa yer yuzini top 300 talik universitetlarga kirgan o'sha dasturidan olib dars o'ting xohlasangiz va keyin shuni amaliyotga joriy qilib, buni tijoriylashtiring. Ana shu bozorni jarayonini umuman ta'limdagi bu tizimni talaba ko'rib borsa, o'zi avvaldan tayyor bo'ladi. Mana shu bitta sfera desak bo'ladi. Lekin bugungi kunda sun'iy intellektni ko'pchilik juda suyanib qolgan desam ham bo'ladi. Hozir katta nashriyotlar vakillari ham shuni aytib chiqishyaptiki, sun'iy intellekt haqiqatan qisman ommabop va ilmiy matnlarda bexato tarjima qilishga o'tyapti. O'zbek tilini ham o'sha Google Gemini yoki boshqa ChatGPT o'zini kompaniyalarida o'zbek tili bo'limi ochilib yoki Yandex masalan ishlashni boshladi. Lekin ular badiiy tarjimani sun'iy intellekt umuman o'rgana olmasligiga ishonch komil. Albatta. Chunki bunda ruh bo'ladi, bunda o'sha semantik chuqur Hissiyot ma'nolar bo'ladi. albatta. Ha, xuddi shunday. U tirik shaxs sifatida gavdalantiradi. Masalan, teatrlarda yoki kino san'atida hozir bu ham ko'p dolzarb muammo bo'lyapti. Biz juda chuqur tahlil qilib ko'rdik. O'zbek kino san'atini ozgina orqada qolib ketyapti deyshadi, lekin yaxshilab qaraydigan bo'lsak, kino san'ati ham, teatrni ham orqasida drama, ssenariy turadi. Lekin ssenariylarni o'sha bizga yetishmasligi, ssenaristlarda ko'proq qo'shimcha chet ellik o'sha prodyuserlarni fikrlarini bilmay qolishligi asosiy to'sqin bo'layotganligini tushundik. O'shaning uchun Alisher Uzoqov kino rejissyor ularga bir marta bog'lanib, bizlar mana qarang, o'sha ssenariy tuzish bo'yicha bitta katta kurs topdik ingliz tilida. Ana shuni sizga tarjima qilib sovg'a qilamiz. O'sha bestseller asarlar syujetining formulasi. Titanic kinosi ham yoki boshqa xalqaro kinolarning ham ssenariysini o'zini konkret formulasi bo'ladi. Aniq syujetini va keyin biz shuni Alisher Uzoqovga sovg'a qildik. Ular ham mamnun bo'ldi. Keyin ingliz tilini o'rganishni ko'proq men xohlayapman degan fikrni bildirdilar. Qarang, mana bitta ijod aylanib borib baribir chet tiliga ulanyapti yoki tibbiyot sohasida baribir ingliz tiliga ulanyapti. O'shalarni hisobga olgan holda bir 5-6 yil oldin o'zimizda tumanimizda ham akademiya o'quv markaziga asos solganmiz. O'zim, ayolim va shogirdlarimiz bilan ishlatib kelyapmiz hozir bugungi kunda. Qarang, men sizga bir savol bermoqchiman mana. Nega aynan o'qituvchilik kasbini tanladingiz? Mana sizda ijodkorlik ham bor ekan, o'sha teatrga ham, filmlarga ham o'sha qiziqish bor ekan. Mana san'at yo'nalishida ham qiziqishingiz bor ekan. Nega aynan o'qituvchilik kasbini tanlagansiz? Aynan bu ingliz tilini o'rganganingizdan keyin paydo bo'ldimi yoki bu g'oya? Yoshligimizdan ustozlarimiz juda kuchli ustozlar bilan ishlaganmiz. Masalan, hozir tadqiqotchilardan Abdulla aka Xudoyqulov, keyin Boburnoma tarjimondan Ziyoda Patishabayeva. Bu kishilar hali yoshligimizdan o'qishga kirishdan oldin o'ylardim, savol berardim. Mana Surxondaryo yozuvchilar uyushmasi raisi Mengnur Ollomurodovga menda bitta savol bor-da ustoz. Ha, desa, o'sha hamma savol bilan boshlanadi deydi-ku, to'g'ri savol qo'yish kerak. Albatta. O'sha savolim shuki, mana Britaniyada yoki Amerikada birorta yangi kitob taqdimoti bo'lsa, xuddi odamlar Apple'ga taqdimotiga navbatda turganda 100 kishilab turadi, turna qator bo'lib. Soat orqaga qaytib, shu havasing keladi. Hattoki o'sha kitob biznesi va ijodkorlik filmnikidan ham ustun turadi.
Walt Disney yoki Paramount Pictures bular qanaqa yangi kitob chiqar ekan, qanaqa ssenariy chiqar ekanki, biz shuni sotib olsak mualliflik huquqini deb navbat kutishadi. Nimaga bizda unday emas? degan savolni qo'ygandim o'rtaga. Keyin ular aytishdiki, bizga ilmiy tadqiqotlar yetishmaydi birinchidan. Ikkinchidan, ijodkorlarimiz ingliz tilini bilmaydi. Ko'pchiligi o'zbek tilida o'ralib, aylanib qolgan. Endi avval deylik, mustaqillik yillaridan oldin rus tili o'sha ijod maktabidan dars olgan bo'lsa, ko'pchilik mana bugungi kunda monolingual, faqat bitta o'zbek tilini biladigan, lekin ijodi kuchli bo'lgan odam xalqaro arenaga chiqa olmaydi baribir. Sababi til bilmaydi. Xuddi shunday rus tilini bilgan taqdirda ham baribir eski maktabda qolaveradi. Ana shunda keyin ular tushuntirdiki, ilmiy yo'nalishda keting, birdaniga tadqiqot qilib boring, o'sha tarjima, ingliz tili, o'zbek tili, qiyosiy chalishtirma, filologiya sohasini o'zim bakalavr magistraturada bitirganman va keyin doktoranturaga borgunicha siz yo'lingizda yoritib boraverasiz. Mana lirik tarjimani berasiz, o'sha badiiy tarjimani berasiz, keyin ssenaristlar bilan ishlaysiz, dramaturglar bilan ishlaysiz, keyin ijodingizni o'zingiz qiling. Shundan keyin yaxshi niyat qilganman, nasib bo'lsa o'sha fan nomzodlik dissertatsiyalarimizni yo'qlab olganimizdan keyin birinchi qiladigan ishim o'zimni ijodimni qilish. Boyagi aytdiki, bestseller syujet formulalarini bizlar kurslarini o'qib chiqyapmiz. Ana shunda ozgina eksperiment qilib ko'rdik. O'zbek auditoriyasiga mana chet tilidan tarjima qilganmiz, bitta zo'r asar bor deb 3 ta bobini O'zbekiston Fanlar akademiyasi professori, keyin Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyoti universiteti, keyin Termiz davlat universiteti mutaxassislariga berib ko'rdik eksperiment uchun. Muallifni inglizcha qilib qo'yib qo'ydikda. 3 ta bobidan keyin internetga ham qo'ydik biz, tarjima qilsak bo'ladimi davomini deb. Keyin juda ko'p so'rov bo'ldi, davomi qayerda? Davomi qayerda? Qachon davomini chiqarasizlar? Ana shundan keyin hozir Yoshlar ishlari agentligida Yosh ijodkorlar uyushmasi raisasi Mehrnoz Abbosovaga ham buni ko'rsatgan edim. O'zimizni do'stimiz bo'ladi, yaxshi juda kuchli ijodkor. Keyin ular buni qo'llab-quvvatlashdida davom etish kerak. Lekin hamma narsani professional qilgan yaxshi, shunchaki emas. Keyin Nobel mukofotida adabiyotshunoslik yo'nalishida yutayotgan asarlarni tahlil qilishni boshladim. Oxirgi 3-4 yildan beri har yili qaysi nomzod chiqsa, uni kitobini olib, sujet analizi. Qanaqa qachon biz masalan o'zbek ijodkorlari Nobel yutadi adabiyotshunoslik yo'nalishida. Bu juda dolzarb savol. Hammamizda imkoniyat bor. Masalan, ta'limda ko'pchilik nolib qolishi mumkin yoki boshqa imkoniyat yo'q, sharoit yo'q, qiynalyapmiz. Yo'q, agar yaxshi o'qisa, mana davlat grant beradi. O'zim ham bakalavr magistraturani budjetda o'qiganim uchun ich-ichimdan his qilaman, meni o'sha vatanimizdan qarzim bor. Meni to'liq oliy ma'lumotli qildi. Endi biz mana shu mavzularni ko'tarishni boshlashimiz kerak. Shunga hozir niyatim bor, nasib bo'lsa kelajakda buni qilish kerak. Albatta, mana shu niyatlaringizga yeting deb qolamiz. Albatta. Bugungi dasturimizga ajoyib suhbat uchun, ajoyib nima deydi? Kayfiyat uchun sizga tashakkur bildiramiz. Mana shunday o'z ustingizda ishlashda qolaversa, talabalarga bilimlaringizni ulashishda, ijodkorlikda ham ishlashda davom eting deymiz. Yangi ijodlar bilan, yana yangiliklar bilan sizni dasturimizda kutib qolamiz. Sababi dasturimizga ajratilgan vaqt ham tobora o'z yakuniga yetib bormoqda. Keling, suhbatimiz yakunida yaqinlarga, do'stlarga salomlar bo'lsa, tavsiyalar bo'lsa, marhamat. Men avvalambor shu atrofimdagi hamma yaxshi insonlarga salom deb qolmoqchiman, ayniqsa ustozlarim va oila a'zolarimga, chunki kun tartibi juda qizg'in, tig'iz bo'lganligi uchun kam vaqt qoladi ularga vaqt ajratishimga, lekin ular har doim qo'llab-quvvatlaydi. Shu ijod, ilm, tadbirkorlik yo'nalishi bo'yicha hammasi oldinga bosur, bemalol deb aytadi. Qo'llab-quvvatlab turganligi uchun oila a'zolarim va ustozlarimga hamda o'zimizning o'quv markazimiz akademiyada bizlarga ishongan ota-onalarga rahmat aytib, hammasiga salom yo'llamoqchiman. Dam olish kuni bo'lsa-da, bizga vaqt ajratib kelganingiz uchun sizga ham tashakkurlar bildiramiz. Marhamat, sizni kuzatib qo'yamiz. Tashakkur. Diljihaxon, bizning dasturimizga ham ajratilgan vaqt tobora o'z nihoyasiga yetib bormoqda ekan. Istamasak-da, afsuski biz ham dasturimizga yakun yasashga, aziz tele tomoshabinlarimiz bilan xayrlashishga majburmiz. Lekin bu xayrlashish vaqtinchalik. Albatta, vaqtinchalik. Keyingi dasturlarimizda yana albatta tele tomoshabinlarimiz bilan uchrashamiz. Va shuning bilan bugungi dasturimizdan o'rin olgan barcha ajoyib qiziqarli suhbatlar
qiziqarli ma'lumotlar va raqs pop taronalar, kuy qo'shiqlar shulardan iborat edi. Dasturimiz sizlarga manzur bo'lgan bo'lsa, birozgina sizlarga yaxshi kayfiyat ulasha olgan bo'lsak, dam olish kuningizni yaxshi kayfiyatda boshlashingiz uchun ozgina bo'lsa-da sababchi bo'lgan bo'lsak, biz bundan g'oyatda xursandmiz va bizning maqsadimiz ham shu edi. Albatta. Suhbatimiz mana shunday dasturimiz yakunida sizlarga har gal aytar so'zimiz bor. O'zingiz va yaqinlaringizni asrab avaylang, zero sog'lik har qanday boylikdan ustunroqdir. Albatta, qadrli teletomoshabinlar, bugungi dam olish kuningizni yaxshi kayfiyatda o'tkazing va doim aytib o'tganingizdek sog' salomat bo'ling, o'zingiz va yaqinlaringizni asrang. Surxondaryo telekanalini kuzatishda davom eting deb qolamiz. Ko'rishguncha azizlar.